elektrolitik dissotsialanish 9 test beshu to'rt gramm sean kislota suvda eritilganda eritmada 0.08 mol 0.008 mol ion bo'lsa kislotaning dissotsiallash darajasini toping sian kislota kam dissotsiallanadigan kislota HSN, sn demak bunda hosil bo'ladi H+ va sian minus sian anioni va vodorod kationi aytaylik x mol demak dissotsiyalansa bundan x hosil bo'ladi va x ionla 2x bo'ldi 0,008 mol bo'lsa 2x x teng 0,004 degan. ya'ni dissotsiyalangan miqdori 0,004 degan buni bo'lsam 5,4 yu uh, to'rt kislotani moliga senin kislotani 1 molning massasi demak 14 to'rt 12, 26, 27 olti yigirma 5 teng 4 to'rtni bo'lsam 27 yettiga nol ikki mol nol <coughs> <coughs> mol sen kislota demak nol ikkiga bo'ladigan bo'lsam nol butun nol ikki kelib chiqadi nol butun nol ikki bu demak ulushda foizda esa yuz foizga ko'paytirsam buni ikki foiz bo'ladi ikki foiz d varianti